Assalomu alaykum. Demek bugün sizlar bilan 2014 yil matematika variantini ikinci variantiga yetib keldik sizlar bilan. O'tgan dars birinchi variantini tahlilini ko'rgandik. Demek bugün ikinci variant. Demek savolga e'tibor berasizlar. Birinchi misolimizda mana shu berilgan funksiyadan hosilni oling deyilyapti. Demek hosil belgisini qo'yib ketib, to'g'ridan to'g'ri olib ketamiz. Ko'rsatkichli funksiya hosilasi bilamiz, o'zi yoziladi va ko'rsatkichga nima qilamiz? ln 3 deyildik. Mana bu asosiy yoziladi, to'g'rimi? Minus logaritmik funksiya hosilasi mana bu asos ya'ni ln ga o'tib qoladi. Ya'ni 1 taqsim mana bu ximiz x bo'lardi va ln 3 ko'rinishda o'tib qoladi, to'g'rimi? Ya'ni qonuniyatni sizlarga tushuntirmayman, buni bilasizlar. Shunchaki misollarni ketma-ket ko'rib ketamiz. Xo'p, mana shu holatga o'tar ekan. Endi bu narsani hosilni olib oldik. Shuna variantga javob qarab qo'ysangiz bo'ldi. Ya'ni aynan shu javob bo'lmasligi mumkin. Balki teskarisi o'g'irlangan bo'lishi mumkin, shunday deylik. Ya'ni masalan 3 ni x sinsi ln 3 deb turib minus x ln 3 ni minus 1 sinsi deb qo'ygan bo'lishi mumkin, tushunyapsizmi? Mana shu ko'rinishda bo'lishi ham mumkin. Xo'p, savolim. Yaxshi. Keyingi misolga e'tibor beramiz. Xo'p, ikkinchi misolda aytayaptiki minus 4 2 minus 4 2 nuqtadan x o'qiga perpendikular tushirildi deyapti. Ko'chirildi. Va shu perpendikular asosiga koordinatalarni toping deb. Asosiy koordinatalar. Koordinat o'qi bor bizda. X nima deyapti? Minus 4. Y-chi? 2. Mana bu nuqta demoqchi. B nuqta, tushundinglar? Shuni deyapti. X o'qiga perpendikular ko'chirildi. Mana bu yoqqa tushdi deyapti. Perpendikular tushdi deyapti. Mana shu nuqtaning koordinatasini topib ber deyapti. Minus 4 surildimi joyidan? X minus 4. Y nima bo'lgan? Chunki x o'qidalik vaqtida y nima bo'ladi? 0 bo'lib qoladi, tushundinglar? Yangi koordinatasining javobi minus 4 ga 0 bo'lgan ekan. Agar aytsa y o'qiga perpendikular bor desa, naborot y 2 ligicha qoladi, x nima bo'ladi? 0 bo'ladi. Chunki y o'qida vaqtida x ning teskarisi 0 bo'lib ketadi. Tushunarlimi? Uchidagi burchagi alfa ga teng deyapti. Tushundinglar? Va mana shu teng yoyli uchburchak bor, unga ichki chizilgan va tashqi chizilgan aylana radiuslar nisbatini top deyapti. Ichki chizilganni birinchi gap boshlayapti va tashqi chizilgan ikkinchi gap, tushundinglar? Nisbat. Mana shuni so'rayapti bizdan hozir. Demak, teng yonli bo'lsa, yon taraflari b, b asosi esa a ga teng, to'g'rimi? Demak, bilamizki, teng yonli bo'ladimi, boshqacha uchburchak bo'ladimi, tashqi chizilish formulasi qanaqa edi? R barobar eng ko'p ishlatamiz a taqsim 2 sinus alfa. Chunki nega bu formulani foydalanyapsan desa, chunki burchak borda. Xulosa, burchak bilan tomonni bog'ladim. Bizaga faqat alfa orqali qilgin degan. Hozircha a ortiqcha aslida biz uchun. Lekin turib tursin, kichkina r'ni ham a ga bog'laymizda, nisbati baribir qisqarib ketadi deyman, tushundinglar? Buni uchun toptiradi. Radius topildi asosiysi. Keyingisi. Unga ichkanini chizildi. Ichkanini chizildi. Va o'z-o'zidan mana bu markazdan to bu yoqqacha bo'lgan masofa radiusga teng va tashqaridagi mana bu asos urinma bilan 90 ga tushib keladi. Va bu teng yonli bo'lganligi uchun tek o'rtadan bo'ladi. Mana bu joy a taqsim 2, bu yog'i ham a taqsim 2 bo'ladi, tushunarli? Endi bilamizki, uchburchakda ichki chizilgan aylana bo'ladigan bo'lsa, markazi bisektrisalar kesishgan joyda bo'ladi. Ya'ni mana bu joyga olib boradigan bo'lsam, mana shu kesmam uchburchakning bisektrisasi bo'ladi. Va u qanaqadir bitta taqsim 2, bitta taqsim 2 ga bo'lib qoladi, to'g'rimi, burchaklar? Savol, bu yog'i bitta taqsim 2, bitta taqsim 2 jam bittami? Bu yog'i nimaga teng bo'ladi? Bitta. Unda butun uchburchak, butun uchburchak ichki burchak nimaga teng bo'ladi? Alfa plus beta, beta jami 2ta beta teng bo'ladi 180 gradusga, to'g'rimi? 2ta beta teng bo'ladi. Bu yoqqa o'tsam pi turib joyida minus alfa. Beta teng bo'ladi pi minus alfa taqsim 2 ga, tushundinglar? Savol yo'q. Hozir sen betani topding alfa orqali bog'langan. Senga deydi mana bu joyda tanginasi kerak, nimaga? Mana bu a ga bog'ladi, bu bir. Va radius o'sha. 2ta katet o'sha demoqchi. Bizga tanginasi kerak ekan, sinus qila olmayman. Nega tanginasi, tushundinglar? Va ikkinchi masala. A ga bog'laganligim bu yoqdagi a ham borda bunda. Ka kras qisqarib ketadi bir-biri bilan. Tushundinglar? Demak, tanginasi beta taqsim 2 a, ya'ni qarshisidagi katetim r, yopishgan katetim a taqsim 2, to'g'rimi? Proporsiya qo'rsam bo'ladimi? To'g'rimi? Demak, o'z-o'zidan qaraylik. Kichkina r barobar a taqsim 2 tanginis bettasini o'rniga mana buni olib kelib qo'yaman, tushundinglar? Pi minus alfa taqsim mana desa 4, chunki mana bu 2 bilan 2 nima to'g'ri ketadi. Yetib bordim. Ikkalasini nima qilish kerak? Bo'lish kerak? Yaxshi. Olib borib qo'yamiz. Kichkina r ni o'rniga
A taksim 2 tangens pi minus alfa taksim 4 ketti bu bunisi. A taksim 2 yonida tagida sinusi bor, to'g'rimi? Sinus alfa ni o'zi. Mana bu ikkalasini qisqaradim. Sinus tepa aylanib chiqadimi? Sinus alfa ko'paytirilgan tangens pi minus alfa taksim 4 ko'rinishda bo'lar ekan. Tushundinglar? E'tibordim. Savolim bisekristallik bo'yicha, boshqa bo'yicha. Yaxshi. Keyingi misolga e'tibor beringlar. 4-chi savolda aytayapti, shunchaki tengslikni yeching deyapti. Kamida javobdan kelib chiqsa bo'ladi, kamida. Lekin ishlayman deydigan bo'lsanglar, bu irratsional tengslik degan mavzu va uni holatlari bo'lardi. Shunchaki kvadratga ko'tarib turib, tengslik ishlab qo'yaman desang, javob chiqadi, lekin xato javob chiqadi. Tushundinglarmi? O'shaning uchun holatlar bo'yicha ishlaymiz. Birinchi o'rinda kvadratni ko'tarib oling. X kvadrat minus 6 da x katta. Qovus kvadrat ochilyapti. X kvadrat minus 16, 8 da x. Hop. 8 da x plus 16 ko'rinishda bo'ldi. Tushundinglar? Ana endi. Bir tarafga bo'lsa qisqarib ketadimi? Bu yoqqa bo'lsa 2x qoladimi 8 ga bo'lsa? Katta 16, x kichik katta 8 da. Tushunarli? Bu javob chiqdi. Ya'ni 8 dan katta degan javob variantda bor. A javob dedi. A javobda turibdi, qaranglar. Ehtiyot bo'lasizlar. Hop, endi bu javob chiqdi. Ikkinchi masala. To'xta. Bunaqa misollar holat bo'lardi deb esga oldim va holatda aytilardiki, mana bu fx bu gx funksiya dedik. Ya'ni ildizdan tashqaridagi ifoda bu g funksiya. Shuni 0 dan katta bo'lsa kerak dedik, esingizda bo'lsa. Ya'ni birinchi hol dedik, esingizda bo'lsa. Kvadrat ko'tarish ichida bor edi, to'g'ri ish qildik. Va mana bu gx'imiz, ya'ni x minus 4 imiz 0 dan katta bo'lsin deymiz, shundaylar. Chunki ildiz 0 dan katta bo'lishi, tushunyapsizmi? X katta nimadan? 4 dan. Tushundinglar? Endi qaranglar. 0 dan katta sonni o'ylab ko'r bitta. Qanaqa son bor? 2. Savol. Mana buni o'rnida 2 turibdi-da. 2 turibdi, bu yerda ildiz turibdi. Ildizim 2 dan kattaman deyapti. Mantiqqa to'g'ri keladimi? To'g'ri keladi. Savol. Ildizim uchun ham aniqlanishni xoh qo'yamanmi yo'qmi? Nimaga? Ha, chunki o'zi bu yoqda 2 bo'lsa, u 2 dan kattaman deyapti, demak bu shart emas-da. Tushundinglar-ya? Birinchi misol tugadi. Ya'ni faqat shu bilan chegaralanib qoladi. Ya'ni birinchi holatda 4 dan qaysi biri kattasi, 8 dan kattasi. Umumiy yo'l bor hozircha. Mana bu javob chiqdi. Endi qaraylik ikkinchi misol. Xo'p, ikkinchi hol deymi? İkinci holda kvadrat ko'tar shart emas, u chiqib bo'lgan. Balki mana bu aytayotgan gx ing bor qani deydi. Mana bu funksiya. 0 dan katta qilding-ku, balki kichkinadir. Bilmaysiz-ku, to'g'rimi? Ya'ni x minus 4 kichkina 0 dan deymi, tushundinglar? X kichkina nimadan? 4 dan. Endi mantiqni o'ylab ko'r. 0 dan kichkina bitta son tanlaginda. Nechchi bo'ladi? 5. Minus 5. Qara, minus 5 dan deyapti. Katta sonlarni ol deyapti. O'zimcha aytaman. 7, 8, 9, 10. Yaxshi-ku deyman. Shart emas-ku deyman-da. Ha, minus 5 dan katta son faqat musbat sonlar emas-da, minus 2 bor, minus 1,5 bor va hokazo. Ularni olib qo'yish mumkinmi? O'shaning uchun ham ildizni ichiga aniqdan soqqa kiraman. X kvadrat minus 6 da x katta yoki teng 0 dan. Tushundinglar? Qat'iy-ku bu, demanglar. Aniqlanish soqqa masalasi noqat'iy bo'ladi, tushundinglar? Men aniqlanish soqqa yapman, misol ishlamayapman. Tushundinglar? Endi x topib chiqib ketsin. X minus 6 katta yoki teng 0 danmi? Xo'p, x teng 0 ga, x teng 6 ga va sonuq chizardik esingizda bo'lsa. 0 va 6. Plus minus plus qaysi biri kerak? 0 dan kattasi kerak. Demak, ikkalasini nima qilish kerak? Birlashtirish kerakmi? 4 dan kichigini ol deyapti. 4. Buni oldimmi? 4 dan kichik chapdanmi? Umumiy yo'l qayerda? Mana bu joydami? Qaranglar, birinchi holdan chiqqan javob ham to'g'ri javob. Ikkinchi holdan chiqqan javob ham to'g'ri javob. İkita cevabını birleştiremem deyip hareket kıma. Bu özüce hak. Bu yam özüce hak. Çünkü değil. Yani kelesi doğru cevap. Gelişti ya. Demek hazır ki vaziyette minus çekslikten hayır geçe. Nol geçe. Nol kıradı mı? Yok. Nol. Kıradı. Bereket alıp kır. Kıradı. Minus çekslik kırmıydı. Ve bana bunun cevabı doğrudan 8'den 8 ise katli. Çünkü değil. Biz boy bana bu cevabı alıp koyduk. Bu yana kork kapı gittik. Çünkü değil. Hop, savol var mı yok? Agarda qanaqadir muammo bo'yotgan bo'lsa, irratsional tengslik degan mavzu o'tgan, bir takrorlab olasan, tushundingmi? Yaxshi. Yozib olamiz. 6-chi misolga e'tibor beringlar. To'g'ri burchakli uchburchakning bir burchagi 60 gradus.
Və deyibdir ki, kiçik tamanı 3 ilzası 3 getin, perimetrini tapın. Kiçik tamanı kiçik burçak karşısında buladın. Demek mənə bu 30 gradus boyanlığı anıq. Berilməkən, ne ki biz bildik bunu? Kiçikine taman 60 karşısı mı, 30'da karşısı mı? 30'da karşısı. Mənə bu 3 ilzası da 3 boyanlığı. Şimdi perimetre soralı yaptı. Muamma yok, hemen burçak var. Ha, 30 gradus karşısı tek katet, hipotenuzanı yarımı getin. Hipotenuzu 2 barar katta rabala, 2 kubetremi. 6 yıl zası da 3 yıl ile tangens kılandı, kısab. Karşı teyik katet, yapışan katet kısam bölmedim. Tangens 60, karşı teyik katetimi bölemen 3 yıl zası da 3 ke. Tangens 60 da? A taksım 3 yıl zası da 3. Prakursa kısam, anıma gete. 9 yıl anladı işte. Yani yetibarda 2-3 yıl zası 3 ile 3 öpü gitti. Hop, en de kareyle perimetre soralı yaptı. Barça tamamen koşuladı. Oz ozdan 3 yıl zası 2'ye koşam 6 yıl zası 3'ünü. 9 ilzası 3, koş hemen 9'ını guruhtan bir kıl. Hop çıkıp geçsem ilzası 3 koş edeyen bir çınarlı. Hop, sağolun. Katta tamamı 6 ilzası 3 ilzası 3 sürmek ilerdi. Hipotenuzu. Ortaça tamamında varsa 60 top gelirse şimdi yine. Yaxşı. Hop. Kengi misal getir veriyoruz. Kengi sağolumuzda. Bana şifada uğurluyum olursa F altın top yine yapıp kılırız. Demek bu zancırlı inerse de aslında. Qarayla, mana bu joyga, ya'ni f ga 2 qo'yib chiqsan, javob nima chiqadi deyapti? X 2 qo'ysan, 4 degan javob chiqadi deyapti. Bizda original funksiya yo'q nimaligi, lekin bog'liqlik jarayoni bor. Hozir men mana buni 2 ni ishlatishim uchun x ga nima qo'yib chiqishim kerak? Men bu yoqqa x 2 qo'ysam agar, f 2 li joyga nimani ishlatsa bo'ladi? 4 ni qo'yib ketsa bo'ladi, tushundingmi? Keling, hozircha 2 ni ishlatish uchun aynan shu 2 ni qo'yib chiqaman. 2 ni qo'ysam, f 4 paydo bo'lib qoladi qo'shilib. 2, içkerde 2 de f 4 bölüldü, 2 bölüldü, doğru mu? 2 bölüldü. Şimdi karayla, koşuluyen 1, yeti bordum. Bu neresi neye getin? 4. 4 getin, oranına 4 kırk gelin, şunu oranına. Karayla, f 4, barabar 2, 2 kopyatırı oranına 4 plus 1 mi? 8, koşsam 9 kopyatırsam 18 deyken cevap çıktı. Ne var ne cevabı? F 4 ne cevabı? Biz yine ne gerek? F 4 ni ishlatmoqchi bo'lsam agar, mana bu x ga nima qo'yib chiqishim kerak? 4. Takroriz bu yoqqa 4 qo'ysa nima bo'ladi? 6 paydo bo'lib qoladi. Biz ishimiz yengillashyapti. Xo'p, f 6 ni so'rayapti, demak, ya'ni 4 ni qo'yib ko'rdim, 6 bo'lib ketdi. 2 ta 2 ta f 4 plus 1 mi? F 4 nimaga teng edi? 18 ga mi? Shuni o'rniga kirib kela, tushundingizmi? Demek 2, 2 kopyatörü 18 plus 1, 36. Koşsam 37, kopyatörsem 70. 4 deyken cevap çıkar. Çınarlı. Mabada F8 sonra geldi, 6'ını bir kop kırıp F8 top kemirdi. Yani keyni kademen bulardı bitti yani koşulardı. Çın değil. Savalı o. Yaşı. Keyni mi sor? Hop, keyni mi sorumuzda integral verili yaptı. Demek şunu hesaplayın diyor. Anık integral. Demek bu halette gitme git oba mıydı? Evvel soddalaştır şerek. İntegral buru 2 turup tücaydı. Hop, x'ni 1 taksım üçüncüsü. X'nin, ha. Çünkü bana bir gitme git kafet ildiz. İkilesi değişti. İkilesi de kopyatırlar. 15'incisi bunya geliyordu. 1 taksım 3, 1 taksım 5 deyip geçiş hata. Çünkü değil. Çünkü bu ildiz bunya emkırış geliyordu. Asas bir kıl, derece ne kıldı? Halen soddalaştır grup ben. Buru 2, x. Umumi makaraj 15 veremez, doğru mu? Tepeye 5 de versem 6 bo'ladi. Xullas soddalashdi. O'zbirini soddalashtirib olsam bo'lar ekan. 2 taqsim 5 darajada bo'lib qoldim. dx man. Ana endi boshlanish olishni boshladim. Darajaga 1 qo'shamiz, to'g'rimi? Hammasi joyida. Xo'p, 1 ni qo'shadigan bo'lsam nima bo'ladi? Integral x ning 1 qo'shib yordim 7 taqsim 5 bo'ldi. Taqsim tagida nechta taqsim? 5. 5 tushundingizmi? O'zingizlar qo'shib olasizlar, bir to'g'rimi bilasizlar. Boshlang'ich olib bo'lindi, chegara yopiladi 1 dan 2 gacha, to'g'rimi? Endi qaraylik. 2 ni qo'yaman, mayli. 2 ni qo'ydim. Xo'p, darajada 7 taqsim 5 ham turibdi, mayli. Pastda 7 taqsim 5, to'g'rimi? Minus 1 ni qo'ydim. 1 ni har qanday darajasi 1 ga teng, 7 taqsim 5, to'g'rimi? 7 taqsim 5 olib chiqib ketsam bo'ladi makhrajidan. Makhraj. Hisob. Bar chiqib ketadi yoki aylantira olib qolasiz, lekin qulay bo'la qolsin. Mana tepaga 5 chiqdi mana. 5 ko'paytiruv. Mana 5-inchi makhraj deganichi 2 ning, ha, 5-inchi ildizida 7-inchisi shundaymi? Xo'p, keyingisi minus aylantirsa 5 bo'ladi.
Tagida 7. O'sha 7 ni olib chiqib ketaman guruhdan. 7 ni olib chiqib ketsak, o'zi 5 ham chiqib ketadi, to'g'rimi? Ichkarida nima qoladi? Xo'p, mana bu narsa 2 ni yettinchisi degan qara. 2 ni 5-inchisi ko'paytir 2 ni kvadrat desam bo'ladimi? Bir chekiga yozaman qani. Qarab nima deyman? 2 ni 5-inchisi ko'paytir 2 ni kvadrati deb ol, rozimisan? Mana bundan ildiz chiqib ketsa chiqadi, nima chiqadi? 2 ni o'zi chiqib ketadi, 2 ni kvadrat qolib ketadi, 4 bo'lib, tushundingmi? 5-inchi ildiz turibdi, 2 ni kvadrat 4 bo'lib qoldi mana. Minus o'rni nima qoladi? 1, chunki 5 chiqib ketdi boya. Tagida 7 degan ko'rinish qoladi, tushundinglar? Savol yo'q? Yaxshi. Xo'p, keyingi misolga e'tibor beringlar. 10. Xo'p, mana shu ifoda shunga teng bo'lsa, buni hisoblang deyapti. Qara, so'ragan savolni maydalasam shunga yaqinlashadi, to'g'risi. Qaranglar, so'ragan savol tangens alfa degan, aslida sinus alfa bo'lingan kosinus alfa. Bunisi sinus beta taqsim kosinus beta. Umumiy maxraj beraman, bu yoqqa kosinus beta. Bunisiga sinus beta, sinus kosinus alfa. To'g'rimi, kosinus alfa? Endi qaranglar, sinus alfa kosinus beta ko'paytirilyapti. Sinus beta kosinus alfa almashib qopti argument, ya'ni gradiuslar joylar. Bu formulani beradimi bizga? Ya'ni sinusni formulasini beradi, aralashyapti. Alfa minus beta ni beradi, yig'sa, to'g'rimi? Formulani yodlamasanglar qiynalib qolasizlar. Kelishdingiz? Xo'p, bunisiga o'tdik endi. Maxraj kosinus alfa berildi va kosinus bir xilmi? Unda buni ham javob nima bo'ladi? Bu bo'ladimi? 2 taqsim ildiz ostida 3. Xo'p, irratsionalni qutqardim. Maxraj nima bo'ladi? 3 2 ildiz ostida 3 taqsim 3 degan ifoda chiqargan. Tushundinglar? Aslida bu bir xil narsa bo'lgan ekan-da. Xo'p, savol yo'q. Keyingisi 13-chi savolga qaraylik. Aytayaptiki, xo'p, yig'indi 6 ga teng deyapti. Yig'indisi 6 ga teng. Yig'indi 6 ga teng. Birinchi 5 ta hadining yig'indisi esa 5.13·16 ga teng bo'lgan cheksiz kamchi geometrik poligonga. Xo'p. Yig'indi degani cheksiz haqida gap ketyapti. S cheksizni yig'in formulasi 6 ga teng bo'lgan yig'indi, tushundinglar? Birinchi 5 ta hadining yig'indisi degani S5 mi? S5 esa deyapti. 5.13·16 ga teng. 16'dan 3 ga teng. Geometrik progressiyaning 3-chi hadini toping. B3 so'rayaptim. Yaxshi. Demak, 3-chi hadi B3 so'roq. B3 topish uchun kamida B1 kerak va quv kerak-da. Kamida B va quv kerak. Xo'p, S cheksiz formulasi nima edi? B1 taqsim 1 minus quv. Mana buni formula 5 tasini kichi. B1 1 minus quvning n-inchisi, ya'ni 5-inchisi taqsim 1 minus quv. Qaranglar, hadlar soni aytilsa, cheksizni formulasiga qo'ymaymiz. N-talik hadni formulasiga qo'yamiz, tushundinglar? Cheksiz deganligi uchun bu formula, 5 ta deb sanoq aytilganligi uchun bu formula, tushundinglar? Endi aslida mana bu ko'rinish B1 taqsim 1 minus quv, mana bu narsa ko'paytiruv 1 minus quvning 5-inchisi bilan bir xilmi kelasi qaytarib beradimi? Suratlarni ko'paytirsam qaytadimi o'ziga? Savol, bu narsa nimaga teng edi? 6 ga. Ha, bu narsa nimaga teng? 6 ga teng. O'rniga 6 kirib keladi. Demak, hisob kitob nimaga teng edi shu? S5 formulasi. 5.5, ya'ni notorga asr o'tkazib qo'yaylik. 80 93mi? 93 taqsim 16 bo'lgan ekan. Shu narsa shunga teng. O'rniga 6 kirib keldi. 6 ko'paytirilgan 1 minus quvning 5-inchisi teng 93 taqsim 16. Tushunarli? Qaranglar, shoshmanglar. Mana bu narsani pastga bo'lib olsam 96 bo'ladimi? To'g'rimi? 6 ni tagiga bo'lib olsam. 1 minus u ham variant teng. Xo'p, bu yoqqa tushirdim xolos. 93 taqsim 96 bo'lib. To'g'rimi? Buni bu yoqqa olib o'tdim. Buni bu yoqqa minus qilib o'tdim, tushundinglar? Ya'ni quvning 5-inchisi teng bu yoqqa olib o'tgan paytim 1 dan ayrama 93 taqsim 96. Umumiy maxraj berdim. Natijada 3 taqsim 96 chiqadi. 3 ga qisqartirdim. Bu aytgan ishim bo'yapti oxirida baribir. 1 taqsim 32. Qaysi sonni 5-inchisi 1 taqsim 32? Ha, 1 taqsim aqlimiz yetmasa ham 32 ligini bilaman, 2 ligini bilaman. Demak, quv teng 1 taqsim 2 ga. Bizdan quvni so'ramaganda, bizdan B3 so'raganda. Ha, mana bu qop chiqib qo'ysam quvni nimani topaman? B1 ing bo'ladi, quvim bo'ladi, keyin B3 topib qo'yamiz. Olib chiqib qo'ydim ham deylik. B1 taqsim 1 minus quv o'rniga 1 taqsim 2 teng 6 gami? Ayirsa qanaqa javob chiqadi? 1 taqsim 2 bu yoqqa nima bo'ladi ke? Proporsiya. B1 teng 6 kara 1 taqsim 2 natija 3 bo'lgan ekan.
B1 var, Q var. B3 teng bo'ladi. B1 ko'paytir Q'ning kvadrat bo'ladiz. Xo'p, B1imiz 3 ga teng. Q'imiz 1 taqsim 4 kvadrat ta'sir ettirdik. 3 taqsim 4 yoki 0.75. Tushundinglar? Savol bormi yo'qmi? Yaxshi yozib olamiz. 14-chi savolga e'tibor beringlar. 14-chi misolimizda mana shu berilgan ifodani soddalashtirish kerak. Mantiq olganda aslida umum mahraj berib hisob-kitob qilinadigan ish aslida. O'sha optimal variant son tanlash aslida. Ya'ni mana bu masalan darajasi kattaroq daraja umum mahraj beriladi deb tanlab chiqsak bo'ladi. Xo'x, o'shancha aytibman, hozirgi vaziyat son tanlash qulay. Xo'p, A, B, N bo'lib yozibdi-ku desa, men aytaman. Eng yaxshi yo'li N ga son tanlayman, A bilan ishlab ko'raman. Xolasam A, B ga ham son tanlayman, qiziq. A ga, B ga, N ga. Lekin N ga son tanlab ko'rsam, chiroyli narsa keladi deb o'ylayapman. Qarang. Masalan, o'zimcha aytaman, N ga 1 qo'yaman desam, N ga. Daraja -2 bo'lib qoyapti, menga yoqmayapti. Tushundinglar? 2 qo'yaman desam, 2 qo'yaman desam. Mana bu joyda daraja 0 bo'lib, lekin bu yana minus bo'lib qoyapti. 3 qo'yaman desam, daraja 0. Yaxshi. Daraja 0. Yaxshi bu narsa. Ya'ni birinchi darajasi bo'lib qoladi, yo'q bo'lib ketadi. Tushunarlimi? Ham daraja musbat, ham men o'zimga qulay narsa bo'lib qoyapti. 1 2 atmen bo'lgan tushundinglarmi? Nega 3 tanlaganlik? Yaxshi. N ga 3 tanlab hisob-kitob qilaman. Quyidagicha bo'ladi, qaraydi. A taqsim B, A plus B turibdi. Xolisi A bilan son tanlaydi. Lekin 1-2-ta bir-bir tanlamaydi. Xo'p, mana bu holatga qaraylik. Xo'p. Nchi yildizimizga nechini hol tanlaymiz? 3-nimi? A b yarimga. A bilan B yarimga n ayirsam nima bo'ladi? Kvadrat qoladi. Xo'p, ichkariga kirdim. 3-ni qo'ydim. A 0-chisi 1. Yo'q bo'lib ketadimi? 1 ni qo'ydim endi. B'ni o'zi. Demak, oddigina 1 taqsim B degan misol bo'lgan ekan. Plus. Mana bu B'ni 0-chisi deb qolam, 3 qo'ysam. 1 taqsim 1. Bu yoqqa 3-ni qo'ysang, 2 bilan ayirib 1-chisi qoladi. 1 taqsim A qoladi, to'g'rimi? Mana shu ifoda bo'lgan ekan. Ichkariga umum mahraj berdim. A va B beramanmi? Qara, AB deydi, taqsim A plus B deyapti. Ko'paytirilgan. Kub yildiz ostida A plus B ning kvadrati ko'paytirilgan. Bu yoqqa A, bu yoqqa B bersam, A plus B paydo bo'ladi. Tagida AB bo'lib qoldi. Endi qaranglar. Mana bu A plus B nimasi? Kubi. Undan ildiz chiqarsa nima bo'lib chiqadi? Ha, o'zi qisqarib ketadi. AB taqsim A plus B turibdi tashqariga, qaranglar. A plus B ni o'zi chiqib ketdi suratidan, chunki kub daraja bo'lib qolganligi uchun qisqarib ketdi. Lekin bu ildiz mahrajga ham tegishli, to'g'rimi? Kub ildiz ostida AB qolib ketdi, tushundinglar? Buni qisqardimi? Bo'ldi. Qaranglar. AB to'ppa-to'g'ri taqsim mana bu AB ni 1 taqsim 3-chisi deganida aslida kub ildiz. Asos bir xilmi? Daraja nima qilinadi? AB 1 minus 1 taqsim 3 bo'ladimi? AB nimasi qoladi? 2 taqsim 3-chisi qoladi. Mana shu javob chiqdi. A variantda 0 ekan, atmay o'tib ketadi. To'g'rimi? B variant 1 ekan, chiqib ketdi o'yindan. C variantga o'tdim. N ga nechta tanlaganman? AB ni darajasi 1 taqsim 3 degan son. Bizga shunaqa chiqdimi? D variantga o'tdim. 3 ni qo'ysam 2 taqsim 3mi? AB 2 taqsim 3, shu narsa bir xilmi? D javob ekan, shundaylar. Yo'q ustoz, N ga son tanladim, AB ga ham tanlab qo'ya qolaylik desanglar marhamat bo'lsin. Lekin bir tanlab qo'ymanglar. Nimaga? Bo'ladi, lekin bir tanlamang. Nimaga? Sababi qaranglar. Bir tanlab qo'ysam A bilan bo'lgan, bir kara bir baribir nima? Birda N ni ahamiyati bo'lmay qoladi. Birning har qanday darajasi bir bo'lib ketaveradi. Kamiga bu ham bir turibdi javobda. 3 ta javob ustun tushib qoladi. Tushunarli? Birdan bor farqli son tanlash kerak. Bir bilan kim masalan, 2 ta bir bo'lib qolmasin, tushundinglar? Savol bormi yo'q? Xo'p. Keyingi savolga o'tamiz. 15. Aytayaptiki, muntazam 6 burchakning tomoni ildiz ostida 108 ekan. Ya'ni tomoni A deya qolaylik, ildiz ostida 108. Undan ildiz chiqarish mayli bir gap bo'lar. Tomon berilgan asosiysi. Ha, to'ppa-to'g'ri, maladis. Unga deyapti, tashqi va ichki chizilgan aylana radiuslari nisbati. Tashqi birinchi aytilyapti va ichki chizilgan aylana radiuslari nisbati. Tushundinglar? Diqqat qilinglar, o'zim umuman bir esga olay, 6 burchakka aylana chizyapman. Tashqarisiga chizyapti, chizyapti. Tashqi aylana chizilyapti. Qoida bordi, qanaqa qoida? Radius tomon uzunligiga teng, to'ppa-to'g'ri. Tushunarli? Shunaqa qoida bordi. Ya'ni R teng A ga degan qoida bor. Bu nima degani? 6 burchak tomon nechchi bo'lsa, unga tashqi chizilgan radius ham xuddi shunaqa uzunlikda bo'ladi demoqchi. Tushundinglar? Yaxshi. Demak, hozir radiusni tomonga bog'lab bo'ldim A ga. K
Kichkina erni ham tomonga bog'lab olsam bo'ldi-da, ishimiz tugaydi. Tushundinglar? Kichkina erni formulasini bilmayman. Ha, chizaman, ana to'pa-to'g'ri. Bunday qilaylik. Boshqacha ham. Endi shunaqa tasavvur qilib bo'pti mana. Mana markazmi? Mana bu joy kelsa, bu yoqqa o'tib kelsa, bisektrisa bo'la oladimi? To'g'rimi yo'q? Mana bu joy kichkina r urinma bilan mana 90 yuboradimi? Jami a bo'lsa, bu yoq a taqsim 2 bo'lib qolmaydimi? To'g'rimi? Endi qaraylik. Mana bu burchak alfani yarimi, tushundinglarmi yo'q? Alfa taqsim 2. E'tiborda. Savol, butun alfani qiziqyapman. Ya'ni 6 burchakda o'zi alfa nechaga teng bo'lar deyapman. Qaraylik. Ya'ni mana formula bordi. Beta derdik sizlar bilan 360 taqsim n degan formula bordi. Ya'ni n bu 6 burchak bo'lgani uchun n ga 6 ni olsan tomonlar soni 360 taqsim 6 javobi 60 gradus. Nima 60 desa bu betta tashqi. Tashqi burchak betta. A ichki nechchi bo'ladi? 180 ni ayirasan, qo'shniki bir-biriga tashqi bilan ichki. 120 gradusligini bilib oldim, tushundinglar? Bu jam 120 ekan. Alfa taqsim 2 mis 60 gradus. Tushundinglar? Tangens alfa taqsim 2 qarshisidagi katetim r yopishgan katetim a taqsim 2 mi? Proporsiya qilib kichkina r barobar a taqsim 2 tangens alfamiz 120 2 ga bo'lsam 60 tangens 60 gradus a taqsim 2 tangens 60 da ildiz ostida 3 olib borib qo'ysam bo'ladimi? Bo'ldi, tayyor bo'ldi. R o'rniga a ni, to'g'rimi? Kichkina r o'rniga a taqsim 2 ildiz ostida 3 nimi? Bular qisqardimi? Sezdingmi? İki tepeye çıktı, imza olsun pasta kop gitti. Kaynağıp durup, 1-8 işletmedik. Kattadır kata akıp koyduydu böyle mi? Çünkü ne? Yani demek ki yanım, bazı narsalar var, uşun çeki, hesap kitapta çalgıçış mümkün biz. Yani 1-8 ile bunu obi yürüyorsan, ilizden kutkarıp, ilizden yürüyorsan da, a tur gelin mi? Çünkü değil. Hop. İratsan da kutkarıp koyu koyalık. Netice ne böyle de? 2 ilizi olsun, 3 taksın, 3 nisbette bölerken. Çünkü değil. Endi men aytsam-da, mayli-ku, shu ishlarni tushundim, lekin r teng katta a lik kema. Tashqi chizilgan radius tomonga tengligi esimga kelmay qolsa-chi o'sha payt. O'sha payt tashqi chizasizlar, marhamat, to'pa-to'g'ri. Xo'p, yaxshi, mana 6 burchagimiz bor-a, misol uchun. Tashqi aylana chizdim deylik. Mana markazi aytganda, mana bu joy radius, bu yog'i ham nima bo'ladi? Radius bo'ladi, to'g'ri, tegadi. Shunaqami? Mana bu radius, radius kelishgandik sizlar bilan. Mana bu tomonlari a'dan bo'lsa, ko'p burchakning, 6 burchakning markazidan o'tgan eng katta diagonali 2 ta a ga teng bo'ladi deganmiz. Esingizda? A bo'lsa, kattasi 2 a bo'lardi. Mana bu ikkinchi kichkinasichi desa, ildiz osti 3 a ga teng bo'ladi kelishgan. To'ppa to'g'ri. Mana burchak nechaga teng edi? 120 ni to'g'risida kichkina raqam bormi? Diagonal aytgandik, tengyorlik a'dan bo'lsa, orasi 120 bo'lsa, mana bu qismi ildiz osti 3 ta bo'ladi. Kattasi esa 2 ta bo'la qoida qilganmiz. Ya'ni kattasi 2 ta a bo'lsa, bu 2 ta erga ham teng ko'tib turib, qisqartirib, r teng a ga mana bundan kelib chiqdi. Tushundinglar? Bu shunchaki misolning tashqaridagi holat. Tushunarli? E'tiborli? Yaxshi, keyingi misol 16 da aytayaptiki, shunchaki modulni tenglamani deyapti, yeching deyapti. Hop. Holat to'pa-to'g'ri, chunki chunki nima deydi? Bu qanaqadir qoidalarimizga to'g'ri kelmaydi. İki taraf bir-biriga o'xshash emas misol uchun. Yoki bo'lmasa, songa teng emas modulimiz plus minusni ochib ketaman desam, holat qilaman. Ya'ni modul ichi bo'yicha holat qilinadi. Birinchi hol deyman. X kvadrat minus x minus 3 katta yoki teng 0 dan deb turib, musbat bo'lsa kerak deb o'ylab ochib chiqamiz. Ya'ni musbat bo'lsa, modul ichi musbat bo'lsa, oddiy ochib ketiladi. X kvadrat minus x minus 3 plus 1 plus x teng 0 ga. X lar qisqardi. X kvadrat minus 2 10 ga bo'ldim. 2. Nimani kvadrat 2? Ildiz osti 2 ve minus ildiz osti 2. İkide cevap çıktı. Hop. İkkala cevabın cevap emas hali. Bu cevaplar bana bundan holatni shartiga doğru kesa olasan bo'lmasa olmaysan. Qaraylar-da, mana bunaqa narsa bo'lsa boshqa gap edi. X minus 3 bo'lsa desa, olib borib qo'yish muammo emas edi. Yo, qolib o'tib 3 dan kattasi kerak ekan deb qo'ya qolardi. O'xshamayapti kvadrat tegini. Mana shu joy qiynitdi ozgina. İldiz osti 2 sudrab yurma deydi. İldiz osti 2 dan taxminan qanaqa cevap chiqadi? 1 tur. Minus 1 tur. Tushundinglar? Hisoblashga qulay bo'lishi uchun. Savol, ildiz osti 2 ning kvadrati nima bo'ladi? 2.
benim ilzas kap kim? Yani bunu size adi sahip gelme. Çünkü ne? Minus bir bütün torap gelme ornege. Minus 3. Hesaplasan. 0,6. Ayırsa, manfi cevap mı? O 0'dan katta mı? Yok. Bana bu cevap oyundan çıkıp etken çünkü ne? Minus bir torap var koruyup mı? Minus bir torap. Yani minus ilzas 2'nin kvadratı. Barbar. 2 böyledi. Kvadratı var. Plus bir bütün torap getirdik gelesi. Bu 3'ten kattalığı ana bu kaldı mı? 0'dan katta sonluğu başarılı yaptım. Bana bu doğru cevap sende de yaptı. Yani minus ilzası 2 birinci misali için. İkinci kısmı. Belki o 0'dan küçük nedir? Sen katten bilesen doğru mu? Yani x kvadrat minus x minus 3 belki küçük yok değildir 0'dan doğru mu? Demek onu hudu şu halde işleyiniz. Fakat manfi bu sene bakalımız aldığı minus kettirer. Desin de bu sene. Minus x kvadrat plus x plus 3 minus 1 minus x böyle mi? Ha, bu halat modunun içine tasar kıladı. Bütün misal gelmez. Şunu neyle? Hoda kovuz ki okşaptır. Ha, plus 1 plus x. Tengi 0 geldi. Misal işliyoruz. 10 taraf kabut yapma x kvadrat. 2x'ni 10 kabutta minus 2x. Koşsam 4 10 kabutta minus 4. Tengi 0 geldi. Yaşmaz halatı geldi. Yani ilizli ifade çıkarken. Ha, diskriminant. Kvadrat 4 minus 4 artı minus 1 otip gitti. 20'den 2 ilzası da 5 çıkardı, doğru mu? Yaxşı, kençel ilz çıkarış kere de bizim obar koyuş ki. Hop, x 1'nin formülası, plus 2, plus 2 ilzası da 5, taksım 2. 2 ile kısıtlardı, 1 plus ilzası da 5. Ha, ikinci fakat neye fark kıladı? İşareye fark kıladı. Hop, bunu obar koyuş asan mı? Yok. Tahmini hesap kitabı kuramız, şunerli. Yani bana bu narsa, tahminini 1 plus 2 bütün 2 diyen son mu çünkü? Koşsa 3 bütün 2. Doğru mu? Mana bu tahminen 1 minus 2 bütün 2 mi? Minus 1 bütün 2 diye ifadeler bu gene. Obarıp koyalımız. Bunu obara diyen bu semeye. Yani 3'ü 2'nin kvadratı. 9 bütün... Mal 9'u 5 diyelim. Mesela 9 yarım diyelim. Yok 1 miyim? 4 çıkıp gitti. 10 diyelim. Böyle değil mi? Tahminen. 10 dedik. Bir dakika obardım. Minus 3. Doğru mu? 9 ne için senin faydası yok iken barbar. Ha, işte sakmaz iken yani ayırsa bari musbet çıkar iken. Şu 0'dan küçük gene mi hesap kitabı var ilaç? Yok. Bu, yani bana bu hesap kitabımız çıkan cevabımız hata iken çünkü değil. Bunu doğru çıkar, doğru iken bunlar değil mi? Çünkü ne gibi? Bir minut aldım. Bir minut aldım. Bu, o şu iken cevabı iken ne gibi? Çünkü minus ilzası 2'nin o da cevabı yok iken de. Bu doğru gelmedi mi? Aklına bu cevap böyle deyip gitsen böyle de. Yok, işler koyuyorduk. Her zaman gidiyor, kongul hatırlayacağım böyle iş geliyor deseyle. O var, hemiz minus 1-2'nin kvadratı. 12'nin kvadratı ne için böyle? 140 doğru mu? 140 doğru bu gene. Ha, minusumuz plus 1-2 mi? Minus 3, küçük yok değil nolden. Bana bu hareket kısa 2 yarım böyle de, 2 bütün 6 böyle. Ayırsa manfi böyle, 3'den ayırsa. Nolden küçük yine şartımız? Doğru, demek bana bu hesap kitap. Bunu alıp koymayla. Bu hesaplaş için, alıp kırış için iş. 1 minus ilzası 5 bile. Ha, minus ilzası 2 deyken cevapla. Doğru bularken. Çünkü değil. Savalı yok mu? Yaxşı yaz olamız. 18. savalı gibi doğru veresli. 18. misalımızda bana şu ifadeden son tarlaştırışımız gerek. Hop, bunu baş ağırtı oturgenden göre en zoru x'ke son tarlaş. Özümçe eteme. Bir tarlayım ben dedim. Özümçe. Bir tarlasam, hesap kitap ki kolay, lekin mahrajlı mahkoya da birler. Nolak koyar. Çünkü hop, iki tarlayım ben. İki tarlayan paytındaca, iki yaşlıyken uğruk geçiş gereğmez. İkini öyle çıkıyor. İkini koysa bana bir cevaplı bir kılıp kalmıyordum hiç kılıp. Yok ki, mahraç nolu kalmıyordum. Ana yendi iki tarlası böyle çünkü öyle. Hop. X2 diyen son tarla diyor sıla bunu. Kettik. İkini koy yapma. İkinin kubu 8. İkinin kvadratı 4. 4 kere 5. 20. 2 kere 3. Plus 6. Minus 9. Mahraca. İkinin kubu 8. İkinin kvadratı 4. Minus 10, 2 kere 5, plus 3. Demek, bana bu 2'de 1 çeyin hesaplı, minus 1 çıkardı. Bunu koşsam 5 çıkardı. 25 eken soruldu, çünkü değil mi? Mahraca, 5 mi anı? Sonra koydum, 12 minus 2, 12, 2, 5 eken, doğru. Böyle doğru mu? Netice 5 çıkarken, hop, A variantı 2'ni koydum. 2'ni koysam, tepede 5 çıkardı, 2'ni koysam, 1, 5 taksın 1. A cevap doğru çıkıp kaldı, çünkü değil mi? Mantık oluyor. Yani bunu ya koyup görseydim, iki tane yerse, minus birli cevap çıkıyor, uca etmeye mümkün. Mahrac müsbet ki o kadar öyle. İkini koysam 5, lakin mahrac 3'ü koyup. 5 taksım çıkmadı bize. Çünkü hepsi de hata oluyor.
Hop, savol yo'q. Tinch shuda. Hop, keyingisi. Ayniyat. Kubrida ochib Ya'ni bu ayniyat mavzusini bilamiz bilarsan. Bu x minus 1 x kvadrat plus x plus 1 degan ko'rinishi mana mana bu joy minus bunisi plus edi, uzr, mana bu joy plus ekan, bu yog'i minus bo'ladi. Hop, endi qaraylik, ikkalasi bir xilmi? Umumiy mahraj mana bu narsa berilsa, kichkina qovus bunda bor, faqat yetmayotgani x kvadrat minus x plus 1 yetmayapti, bunisiga faqat x plus 1. Bu taraf shart emas, to'g'rimi? Mahrajlashib olsak bo'ladimi? Umumiy mahraj beryapmiz, ko'paytiramiz. Ax kvadrat minus ax plus a plus bx kvadrat plus bx to'zi. S nigari keldi. Plus sx plus s barobar birga. Xo'p, x kvadratliklar birga bo'lib guruhlanadi. X kvadrat topib chiqib ketsam, ichkarida a plus b teng. O'ng tomonda, o'ng tomonda hech qanaqa x kvadratga o'xshagan ko'rinish yo'q. Yo'q bo'lsa nima qilardik? Ya'ni 0 qo'yardi, to'g'rimi? Ya'ni 0 kare x kvadrat deb turib, to'g'riroq 0 ga tenglashtirib ketardik. Va bu tushib qolardi sizlar bilan. Bizga a b kerak. A plus b teng 0 ga. E'tiborda? Keyingisi. Mana bu x ligi, mana bu x lik, mana bu x likmi? X topib chiqib ketsam qaranglar. Ichkarida minus a qoladi. X topib chiqib ketsam plus b qoladi. X topib chiqib ketsam plus s teng. O'ng tarafda x ligi bormi ifoda? Yo'q. Yana yo'q bo'lsa 0 ga tenglaymiz, x tushib qoladi. O'z-o'zidan mana bu joyda b minus a plus b plus c barobar 0 ga bo'lib qoldi. Tushunarlimi? Keyingisi mana bu holatda ozod xatlari a, ya'ni ozod degani x ga bog'lanmaganlari a va c. A plus c nimaga teng ekan? 1 ga, chunki ozod son ozod xatlariga teng, tushundingizmi? Yetib bordim. A plus c 1 ga teng bo'ladigan bo'lsa, mana bu yoqqa olib kelamiz, qarang. Nima qilamiz? Shunaqa qilsa ham bo'ladi. Xo'p, sin topsa nima bo'ladi? Mayli. S barobar 1 minus a ga. O'rniga olib kelib qo'yaman. Hisob. Minus a qo'shuv b plus 1 minus a teng 0 gami? Xo'p, minus 2 ta a bo'ldi javobi. Plus b bo'ldi javobi. 1 ni o'ng tarafga olib o'tdi, minus 1 qilib. Va bularni sistema qilmoqchiman, shundaylar. A'ni o'rniga minus 1 olib qo'ysak-chi? A'ni o'rniga? A plus 1 0 ga teng. A bo'ldi, qo'yib ko'ra, ayirib olganim oson-ku buni. Xo'p, ayirib olsam 3 ta bo'lib ketadimi? Mana bular. Teng, bo'la qisqarib ketdi. Ayirsam 1 chiqadimi? Minus minus bo'lsa qo'shilib plus 3 bo'lib ketadi. Xo'p, a teng nimaga yetsa, mana bu 2 ta minus plus bo'lib ketdi. A teng 1 taqsim 3 ga. B shuni minusligiga teng. Nimaga? Chunki bu yoqqa olib o'tsa minus b chiqadi, to'g'rimi? Ya'ni a o'rniga yopib chiqib qo'ysam, a teng bo'lgan, b teng bo'lgan ekan. B teng bo'lgan ekan, minus 1 taqsim 3 ga. 1 taqsim 3 o'ng tarafga o'tdi, tushundinglar? Xo'p, mana bu narsa ham bormidi? C nimaga teng edi? 1 dan a ni ayirish kerakmidi? A imiz 1 taqsim 3 bo'lsa, demak 2 taqsim 3 chiqqan ekan. Umuman olib 3 berib olyapmiz, tushundinglar? Savol yo'q. Yaxshi, keyingi misolga e'tibor berasizlar. Mana buni biz topib boshqa qildik-ku, uchchalasini sistema qilib qo'shib ayirib ishlasanglar ham bo'ladi, uchtali sistema qilib, tushunarlimi? Majbur emaslar bilan tortib-tortib yoqib olib kelishga. Xo'p, keyingi misol. 20-chi savol. Quyidagicha chizma berilyapti bizga hozir. Aytayaptiki, mana bu x burchini topish kerak ekan. AB ACga teng deyapti. AB, xos. AB ACga teng deyapti, to'g'rimi? Demak, mana bu joy qanaqadir. Mana bu joy qanaqadir, bunday qilaylik, y desam bo'ladimi? X y, mana bu yoq ham xy bo'ladimi? Chunki mana bu xy bo'lsa, bu yoq ham xy, chunki teng yonli deyapti, tushundinglar? Teng bo'lishi kerak bir-biriga. Yetib bordim. Endi qaraylik. Va aytayapti, BD deyapti, BCga teng deyapti. BD emas, qaraylik. BD BCga, BC. Ya'ni mana bu ikki tom bir-biriga nima deyapti? Teng. Teng yon mana bu taraflari? Ya'ni yonlarini qarama-qarshi burchaklar teng bo'ladi. Mana bu tarafni qarama-qarshi burchak y bo'lsa, mana bu tomonni qarama-qarshisi ham y bo'ladi, tushundinglar mana? Yetib bordim. Bo'ldi. Demak, katta uch burchakka nisbatan hisob kitob qilsin. Katta uch burchakning burchaklari x, ya'ni 2 x bor, qo'shib 2 y bor, jami burchaklar qo'shyapman. Va tepada 40 bor. Teng nechi bo'lishi kerak? 180. To'g'rimi? Xo'p, bu yoqqa o'tdim. 140 qoladi. 2 ga bo'lib yubordim. X plus y teng 70. Tushundinglar? Endi yig'inisi 70 ekan. Mana bu holatda kichkina uch burchakka qarayapman. Nechta x bor? Bitta x bor, to'g'rimi? Nechta y bor? 3 y bormi?
teng nimaga? 180. Chunki kichkina uchburchakka nisbatan hisoblaysiz. Mana bu 3 ta burchakni hisoblayapti, tushundingizmi? Bu ham sistema. Ayirvora qolay pastda tepani. 2 ta y qoladimi? Ayirvorsam 110 bo'lar ekan. Y teng 55 ga. Y 55 bo'lgan bo'lsa, xy nechaga teng edi? Mana bu yerga qarang, mana shosh. Bu xabar qo'ysam. 55 bu yoqqa ayrilib o'tsa, x nechaga teng bo'ladi? 15. Bizga nima kerak edi o'zi? X kerak edi. Tushundingizmi? Demek xulosa, teng yonlikdan foydalanib burchakni bog'lab oldik va sistema qilib ishlab qo'ydik. Ichki burchakdan chiqyapmiz. Kengisi. Soddalashtiring deyapti. Xo'p, variantlarini yozmadim. Xo'p, endi buni ishlaymiz deyman-da, masalan. Belgilash, belgilasang ham bo'ladi, to'g'ri, u ham xato emas. Masalan, x 11-sini a deb olsang agar sen. Mana bu x 33-sini degani qara. 3 kara 11 kara 3 degani mana bu narsa. X 11-sini nima degansan? A. Unda 33-sini nima deymiz? A ning kubi deymiz -1. Mana bu narsa a ni o'zi. Bu 11 kara 2 mi? Plus a kvadrat. Mana bu narsa 11 kara 3 mi? A ning kubi, to'g'rimi? Shunaqa narsa bo'ladi, to'g'ri? Xo'p, endi mahrajlarni olib chiqib ketamiz. A ni olib chiqib ketsam ichkarida 1 plus a plus a kvadrat qoladi. 1 ni kubini yozib olsang, sharsa qilmaydi. Ochilishi a minus 1. Demek a ning kvadrati plus a plus 1 deb ochiladimi? Mana bu kelasi nima qiladi? Qisqaradi. Natijada a minus 1 taqsim a qoladi. A imiz nima edi? Ha, x ning 11-sini qaytaroq qilib qo'yibman. Minus 1 taqsim x ni 11-si degan javob chiqargan. Tushundingizmi? Endi nima aytsam? A boya tuppa tuzuk son qo'yib yuruding-ku deydi. Nega qo'ymadi endi bu yoqda deydi? Hozir bir to'g'ri keladi, lekin boshqa 2 degan sonni qotdi. Ha, qarang, o'zi bitta bir to'g'ri keladi. Lekin men aytaman, mana bu a javob turibdi masalan, Sherzod. Masalan, shu a javobdi deylik, misol uchun, bu a javob deylik. Masalan, qanaqadir b mis b javobdi, mana bunaqa javob turibdi, qara. X 11--1 turibdi misol uchun. Bir qo'ysam, qara, diqqat qil. Bir qo'ydim-da, hisobladim-da. Endi a variantga 1 deb qo'yibman. Mana bu javob chiqdi, to'g'rimi? A javobdi javob, 1 qo'yibman x ga. 1 dan 11-1, ayirsam nima chiqadi? 0. B javobga ham 1 deb qo'ysam, buni ham javob nima bo'yapti? 0. Ya'ni 1 qo'yib epla olmayapmiz. Qolgan javoblarchi 1 bo'lmasa ekanda, qizig'i. Mana shu, ya'ni 0 bo'lib qolmasa ekanda, mana bu ikkitagina variantni shunaqa tushar ekanda. Qolganlari plus turibdi o'rtasi, baxtimizga-da. Endi o'ylayman. O'zi 2 nolsa nabdalan chiqib ketadi. To'g'rimi? Nima qilsam bo'lar shu? Mashitga aytish qani, tufkir. Qara, 1 qo'ysam o'xshamayapti. Minus 1 qo'ysam nima bo'ladi? Bo'laradimi? Minus 1 qo'ysam 0 bo'lib qolmaydimi? 0 bo'lib qolmaydi, baraka topib ko'r. Tushundinglar-ya? Ya'ni minus 1 ni o'quvchi bilishi kerak, darajasi toq minus qolishligini hech bo'lmasa bilishi kerak-da. Minus 1 ni juft darajasi borligini yo'qolib ketishini bilishi kerak, tushundinglar-ya? Shunga qarab hisob-kitob qilsa ham ikkalasini ajratib olish mumkin o'sha payt. Qolgan variantlar kerak emas, tushundinglar? Ya'ni son qo'yish ham o'xshar ekan, bir qo'ygan paytingda ustma tushib qolar ekan, o'shandan qochish uchun to'g'ri boraman desa minus 1 tanlashing kerak. Mana shu 11 emas, 12 bo'lganmi? 12 ikkita 12-si, pastda 12-si javob. Boshqa endi ana sani yo'lidan ketib qolamiz-da. Tushundinglarmi? Xo'p, yaxshi. Savol bormi yo'q? Yaxshi, yoza olamiz. 24-chi savolga to'g'ri beringlar. Tenglamani yeching deyapti. Xo'p, bunaqa tipdagi misollar cheksizlikni bildiradi. Ya'ni nuqtalarni ko'rsak, ikki tomonni kvadrat ko'taradi ildizdan qutulish uchun. Ya'ni kvadrat ko'tarsam, birinchisida sinus x qolib ketadimi? Ya'ni ildiz ostida sinus x qoldi bu yoqda. Ko'paytirilgan ildiz ostida yana sinus x qoladi. Ya'ni aslida yana bor degan, to'g'ri cheksizlikda ya'ni bu narsa ketaveradi aslida. Cheksiz 1 taqsim 4 ya'ni kvadrat ko'tarildi. Xo'p, endi qaraylik. Mana shu holatda qaraylik, ko'paytma. Shu narsa nimaga teng edi oldin bizada? Qaraylik. Kvadratga ko'tarildi, birinchi qavat ildiz yo'qoldi, mana bu narsa o'zi qoldi. Bu ketma-ket narsa cheksiz narsa. Xuddi shu vaziyat butun ko'rinish 1 taqsim 2 teng edi-ku. Mana shu narsa bilan shu narsa bir xil emasmi? 1 taqsim 2 ni o'rniga olib kelib qo'yamiz. Oldin ham aytganman, aslida bu mantiq o'ylaganda unaqa emas-ku, chunki bu narsa bilan ajralib qoldik. Qanaqa bunga teng bo'lishi mumkin degani bir misol keltirganimi? Ha, boy masalasi, ya'ni milliarder odamni cho'ntagidan 1000 so'm olib qo'ysang, u kambag'al maqomiga o'tib qolmaydi-da. Tushunyapsizmi? Ya'ni u hali milliarderdi u. Endi puli yo'q degani emas-da, tushunyapsizmi? O'shanchani xuddi shunaqa vaziyat. Ya'ni
Hozirgi vaziyatda ham shunchaki bir dona sinus ajrab chiqqanligi butun cheksizlik sinusiga ta'sir qilmaydi uchundir. Yana bir taqsim 2 ni olib kelib qo'ydim. Sinus x ko'paytirilgan 1 taqsim 2 teng 1 taqsim 4 ga, to'g'rimi? 2 bilan 4 qisqarsa o'rni nima qoladi? 1 taqsim 2 qoladi proporsional qilsak ham, boshqa qilsak ham. Oddigina qoidali. Misol, qachon x 1 taqsim 2 bo'ladi? Minus 1 ning n-nisi derdik buning holatlarida. Pi taqsim 6, ya'ni 30 gradusda plus har pi n-da degan javob chiqadi. Tushundinglar? Savol yo'q. Yaxshi. Bu demak progressiya tiplariga o'xshab ketadi. Darajalarni qo'shib hisoblasak ham bo'ladi. Javob bo'lmagan taqdirda, mana bu narsani sinusni 1 taqsim 2-nisi, sinusni 2 yildizi bor 1 taqsim 4-nisi, 1 taqsim 8-nisi qilib turib, asos sinus, sinus, sinus daraja nima qilinadi? Qo'shiladi. 1 taqsim 2, 1 taqsim 4, 1 taqsim 8. Daraja progressiya yo'q qoladi, cheksiz. SM bo'yicha hisoblasanglar, mana shu ko'rinishi keladi baribir. Tushunarli? Xo'p, keyingisi 26. Qarang, aytgancha bitta narsa aytib ketay sizlarga. Orada qolib ketgan savollar o'tgan variant, ya'ni birinchi variantda takror ko'rgan savollarimiz va ba'zi bir juda ham sodda misolni tashlab ketyapman, tushundinglar? Ya'ni ba'zi bir mana bunaqa savol ham bor ekanda, x plus 1 dan boshlang'ich olingda 1 2 ni qo'yib chiqdi, yaptida? Boshlang'ichni bilasizlar. X boshlang'ich x kvadrat taqsim 2, buni boshlang'ichi x. Chegaraga 2 ni qo'yib hisoblaysizlar, 1 ni qo'yib hisoblab, ayirib qo'yasizlar, bo'ldi, tushundinglar? Shunaqa tipdagi savollar ko'rmayapman da ba'zida. O'zini tugatib qo'yasizlar ularni. Xo'p, endi keyingi misolda, demak, mana shu berilgan ifoda deyapti. A va B ning nechta butun qiymati, nechta butun juftlarida tenglik qanoatlantiriladi? Tanish savol. Ya'ni buni ko'paytiruvchi ajratardik, A minus B, A plus B. Mana bu tup son bo'lganligi uchun son tanlaymiz har biriga. Ya'ni A minus B 1 bo'lgan bo'lsa kerak, deyapman. Xo'p, bizda minus 17 degan uzr shartimizda mana bu joyda minus 17si bor ekan. Demak, biz ham bu yoqqa minus 17 qilamiz. Xo'p, bir kere mana bu A plus B yemidi? Minus 17. Minus 17 desam bo'ladimi? Ya'ni mana bunisi minus 1, bunisi 17 bo'lgan bo'lishi mumkinmi? Yoki teskarisi, bunisi 1 u bunisi minus 17 bo'lgan bo'lishi mumkinmi? Mana shuni o'chirib turib, variantlarni yozib chiqing birinchi. Mana o'shani chiroyliroq bo'ladi. Xo'p, mana bunisi 1 bo'lgan, bunisi minus 17 bo'lgan, tushundinglar? Balki bunisi minus 1 bo'lib turib, bunisi 17 bo'lgandir. Yoki bunisi minus 17 chiqarib turib, o'sha vaziyatda bunisi nima bo'lgan? 1, chunki ko'paytmasi nimani beradi? Bitta jarayon bo'ldi, to'g'rimi? Mana A minus B minus 17 deb aytsa bu safar. Keyingisida bunisi 17 bo'lib turib, ikkinchisi minus 1 bo'lgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Ya'ni A minus B 1 ga teng, shu vaziyatda A plus B minus 17 ga teng, tushundinglar? Bittasini ishlab ko'ramiz. A minus B teng 1 ga, A plus B teng minus 17 ga deyapman va sistemani qo'shib yubordim. 2 ta A qisqarib ketdi, minus 16, A teng minus 8 ga. Minus 8 ni bu yoqqa olib kelsam, plus bo'lib o'tadi. B teng nimaga? Minus 9 ga, tushundinglar? A va B ko'ryaptim. A va B sonlar juftligi butun sonlarmi? Bo'ldi. Endi qaranglar. O'zimcha aytayapman. Mana buni bitta ishlab ko'ray deyapman. Balki javoblarni almashtirib yozishlik bu bir xil javob chiqarib qo'yar. Ya'ni ko'zimiz bilan ko'ring, 4 ta qatorimiz 4 ta javob degani emas tur deyapman-da. 4 ta yechim bor degani emas tur. Ya'ni A minus B ana endi nimaga teng? Minus 1 ga teng. Xo'p, A plus B yimiz teng sherigi 17 ga teng. Sistemani qo'shib ko'rdim. Ya'ni 2 ta bo'ldimi? Bola qisqardi. Endi 16 bo'ldi bu safar. A teng nimaga? 8 ga. 8 bu yoqqa olib chiqib qo'yib, ayirsam bu yoqqa bo'ldi. B teng 9 ga. 2 xil javob. Xulosa, har bitta holatingdan bitta-bitta juftlik chiqib kelsa, sanda jami nechta javob bor? 4 ta, ya'ni tengsizlikni, ya'ni tenglamani qanoatlantiradigan 4 ta butun sonlar juftligi bor. Tushundinglar? E'tibordami? Agar natural sonlar juftligi deganida, natural sonlar juftligi degani. Ya'ni, ha, u paytda 17 deb yozilgan bo'lardi, bir kere 17 qilib hisob-kitob qilgan bo'lardi, tushundinglar? Masalan. Yoki mana bu holat 8 ga 9 bitta variant chiqadi. Shuni tanlab chiqargan javoblar xullas naturallarni olasizlar, oddiy qilib aytganda. Xo'p. Kimdir aytishi mumkin, 8 yarim kerak ekan, olmaymizmi deyishi mumkin-da. 8 yarim butun son bo'lmaganligi uchun, ya'ni uning javoblari A bilan B'lar yarimtalik son chiqib qoladi. Butun bo'lmagan son chiqib qoladi. Butun javob bo'lish uchun butun qiymatlar ko'paytma sonlar, tushundinglar? Yaxshi. Xo'p, 27-chi savol. Aytilyaptiki, xo'p, bo'luvchisi deyapti. 4 taqsim 3 marta orttirilsa deyapti. Xo'p, avval biz bo'luvchi, bo'linuvchi nimani bilib olaylik? A bo'linuvchi, B bo'luvchi, C bo'linma. Bizda birinchi gapda aytyaptiki, bo'linuvchi 4 taqsim 3 ga orttirilsa, bo'linuvchi A
Bo'luvchi ekan hozir. Mana bo'luvchi b. Ya'ni b deyapti. 4 tasim 3 ga ortirilsa ko'paytiradimi? Mana ko'paytirdim. B shunaqa bo'lib qolsa deyapti. Mana bu b in sani deyapti. Bu b. Endi a ni qara deyapti. Xo'p, bo'linuvchi esa deyapti. 1 tasim 3 qismga kamaytirilsa. Ya'ni bo'linuvchi mana bu a 1 tasim 3 qismiga kamaytirilsa. Kamaysa nima qilish kerak? Ayirish kerak. Ha, a bor edi o'zi aslida. A'ning 1 taqsim 3 qismini topib, kamaytir, ayirgin deyapti. Tushundinglarmi yo'q? Ko'pchilikning muammosi A'ni 1 taqsim 3 ni olib ketadi xolos. Tushunyapsanmi? 1 taqsim 3 qismiga teng demayapti. Yoki 3 marta kamayt demayapti. 1 taqsim 3 qismga topdim, kamaysa, ya'ni ayirib kamaytirib oldim, tushundinglarmi? Mana shu joy kalit. Bo'linma qanaqa o'zgaradi mana bu deyapti. Tushunyapsizlar? Ya'ni C1 deb tursam bo'ladi vaqtinchalik. Sabr. Sabr degan javob so'rayapti bizdan. Xo'p, umumxaj bersam, 3 ta bersam, 2 ta a taqsim 3 to'g'rimi? Mana bu bo'luvni ko'paytirish qilib turib tepaga 3 pastga 4 ta b ni yozib olib, teng C1 ga desam bo'ladimi? Xo'p, 3 lar qisqardi. 2 bilan qisqarsa a taqsim b mana bu x qolib ketadimi? Teng C1 ga? Savol. Mana bu narsa a bo'luv b degani mana kasr degani s. A bo'lu b nimaga teng ekan? Mana bu A bo'lu B ni o'rniga S ni olib kelib qo'ysam bo'ladimi? S keldi. Tagida nima bor? 2 teng C1 ga. Qaranglar. C1 so'ragan nima bo'ladi? C1 2 marta nima qildi? Kamayib qoldi, tushundinglar? Agarda yo'q, menga bunaqa fikr kelmasiz desanglar. Mana shu holatga qarab turib, chiqqan natijani tagida ikkisi bormi? Demak, kamayganligini bildiradi. Mayli-ku, mana bu variant o'zi qoqilgan bo'lardim desanglar. Yoki umuman bo'luvchi bo'luvchi adashtirib qo'yardim desanglar nima qilib? To'g'rimi? Ya'ni harflar bilan ishlash menga noqulay deyish mumkin-da kimdir? Son tanlaymiz. Tushundinglar? Ya'ni shunaqa jarayon bo'ladiki, shunchaki aytaman o'zimcha, masalan 6 3 demaylik, masalan 30 bo'lu 3 deylik, javob 10 chiqadi, to'g'rimi? Shunaqa? Mana endi aytayapti. 33 ga bo'l 10 degan javob chiqdi. Endi 1 taqsim 3 ga kamaytir deyapti. Avval mana buni 1 taqsim 3 ni topib olay, mana bu shart bo'yicha, to'g'rimi? Birinchi gap aytgan 4 taqsim 3 marta mana ortadi deyapti. Mana bu 3 ni 4 taqsim 3 ga orttir deyapti. Mana bu narsa bo'lib qoldi deyapti, tushundinglarmi? Keyingisini aytayapti. Mana bu bo'linuvchini deyapti, a ni deyapti, 1 taqsim 3 ga kamaytir deyapti. Ya'ni mana bu 30 dan avval 1 taqsim 3 ni topib olay. Kamaytirish ayirishmi? Mana 30 dan ayirib qo'yishim kerakmi? Qisqarsa 10 qoladimi? Ayirsam 20 chiqadi. Bo'lu bu to'g'rimi? To'g'rimi? Qisqarib javob nech chiqyapti? Boya 10 chiqdi, endi 5 chiqdi. Nima farq sezyapsan desa, 2 marta pasayib qolgan sezyapman. Demak, u javob D javob degan, tushundinglar? Yetib bordimi yo'q? Son tanlash. Yaxshi. Xo'p, keyingi misolga e'tibor beramiz. 28. Xo'p, 28 ni tenglamani kesmada nechta ildizga kelibdi? Ildiz beribdi -2π-2π oralig'ida. Qizig'i, aytaymi, variantda bo'sh to'plam bor ekanda. Bo'sh to'plam bor joyda nima qilar nuqul? Aniqlanish soha, qiymatlar soha yopishadi. Bir qarashda aniqlanish soha umuman yo'qda. Kosinus o'zidan aniqlanish soha bo'lmagan. Bunda yo'q aniqlanish, maxraj yo'q, ildiz yo'q yoki qanaqadir logaritm yo'q, to'g'rimi? Boshqa yo'q. Ha, endi shoshma. Aniqlanish soha emas-da u. U yechim chiqish sharti. Endi qaranglar, bu holatda aniqlanish soha emas, qiymatlar sohasiga yopishamiz endi. Diqqat bilan qara. X kvadrat plus mana bu joyda x turibdi-ku. Mana bu ikki formulaning ikki abisi. B nima bo'lgan? Bemisiz asosdan. Ha, ya'ni qara, x kvadrat plus 2 mana bu a b mana a kvadrat mana 2 a b, to'g'rimi? Plus b ni kvadrat deymiz-a? Ildiz osti 12 ning kvadrati nima bo'ladi? 12. 12, ya'ni ildiz osti 12 nimasi? Kvadrat. O'zim yasadim. Qisqarib ketsa nima bo'ladi shu hozir? 12, bu yoqda 13 bor edi-ku. Plus 1 qilsam 13 qaytarib beradimi yo'q? Beradi. Vaziyatga qarab ish qiling hozir, tushundingmi? Endi qara. Mana bu narsa nimani beradi bizga? X plus ildiz osti 12 ni qovusda kvadrati plus 1 degan narsa. Mana bu joyda kosinus pi ildiz osti 3 taqsim 12 x teng bo'lib turibdimi birga? Savol. Mana bu kvadrat doim musbat javob chiqarsa, kamiga 1 ni qo'shsa ustiga 2 3 4 degan javob chiqarib bersa, kosinus shunga teng bo'la oladimi? Yo'q, bitta holatda. Qachon? Faqat 1 ga teng bo'lishi mumkin kosinus. Kvadrat minus chiqara olmaganligi uchun kamida 0 chiqargan paytida
bir degan javob chiqadi va ko'chimiz birga teng bo'lishi mumkin. Mumkin. Teng bo'lmaydi o'shanda. Mumkin deyapmiz, tushundingizmi? Endi qaranglar. Mana shu 0 chiqarish uchun x nimani olish kerak desa, 0 ga tenglab bilaman-da uni deyman. X plus ildiz osti 12 teng 0 ga, x teng minus ildiz osti 12 ga, tushunarli? X topdimmi? Qara, x minus ildiz osti 12 bo'lganda buni javobi nima chiqar ekan? 1 Yani ichkari dol, bu yoq birda hisob kitob, 1 chiqadi. Mana shu x bu yoqda ham x bormi? Bu bitta misolmi? Bunga nima qo'ysang, bu ham shuni og'iz keladimi? Bunga shuni qo'yar ekansan. O'shanda teng chiqish kerak, bo'lmasa foydasi yo'q. Tushundingmi? Ildiz osti 12 bu yoqqa kelsa, minusini bu yoqqa berib yubordim. Yutaveradimi ko'rsangiz baribir. Minus ishora, juft funksiya emasmi? Ildiz osti 12 ni x ga qo'ydim. 2 ildiz ostini ko'paytirilsa, 36 ildizda. Undan nima chiqadi? 6 degan javob chiqadi ildizdan. 12 turibdi. Barobar mana bu yoqqa olib kelindi, hisob kitob qilindi, nima chiqadi bu yoqdan? 1 degan javob chiqadi, to'g'rimi hisob kitob qilasan? Qisqarsa cosinus pi taqsim 2. Cosinus pi taqsim 2 nima bo'ladi? 0 bo'ladi. 90 gradus, to'g'rimi? 0 teng 1 bo'lsa, shu gap to'g'rimi? Yo'q. Yo'q, xato. Tushundinglar, bo'sh to'plam. Ya'ni misol bo'sh to'plamni ko'ringlar demoqchiman. E'tibordim? Xo'p, birinchi masala. O'quvchi aytadi. Xo'p, buni 0 ga tenglab tashab ketaverib, mana bu cosinus narsani teng 1 ga deb ishlab qo'ymaymizmi deydi. U uni fikri bo'yicha mantiqan to'g'ri-da? Uni fikri bo'yicha to'g'ri. U hisobga olmayapti nimani? Hozir biz buni tashlab ketyapmiz deb o'ylayapti-da, faqat mana bu bo'shni bu yoqqa tushib qolsagina, bir qolsa misol o'rinli bo'ladi deb o'ylayapti hozir. Lekin unaqa emas. Bu tushib qolgan payt x nimani olgani uchun tushib qoldi bu? Minus ildiz osti 12 ni olgani uchun tushib qoldi. Demak, o'sha paytda bu ham o'sha minus ildiz osti 12 ni olish kerak-da. Olsam teng bo'lmas ekan. O'shancha bo'sh to'plam, tushundingizmi? Xo'p, ikkinchi muammo o'quvchilar nima bo'ladi? Ikkinchi muammo mana bu formula muammosi. Ildiz osti 12 ni kvadrat qorish, ana kabini sezib qola olmasdim deyishi mumkin-da? Diskriminant. Xo'p, o'zimi funksiyaning qiymatlar sohasi deyapmiz-ku. Bu parabolami? Ha, y 0 ni topsam minimum kelib chiqadi eng kam. Y 0 formulasi nima? Taqsim to'rt. O'shanga qo'yib, mana buni eng kamida qanaqa javob chiqarishini ko'ra oladi, bir chiqarishini sezib qoladi. Tushundingizmi? O'shanga qarab hisob kitob qilsa bo'ladi. Xo'p, yetib bordim. Yaxshi. Xo'p, 30-chi savolga qaranglar. 30-chi savolimizda agar deyapti, agar konus asosining yuzi m ga, o'q kesim yuzasi n ga teng bo'lsa, konus yon sirt yuzini toping. Asos yuzasi m deyapti. Asos yuzasi aslida, xo'p, p r kvadrat teng m ga, shu asos yuzasi, to'g'rimi? Va s o'q kesim yuzasi deyapti, nimaga teng deyapti? Ya'ni n ga teng, n ga teng deyapti. Xo'p, o'z o'q kesim yuzasi, mana bu narsa ham o'q kesim yuzasi. To'g'rimi? Ichimi? Uchburchak shakli, to'g'rimi? Endi bilamiz, mana bu asoschisi l dan bo'lardi. Tikka balandlik tushiriladi, to'g'rimi? Mana bu joyga. Va u h deyilardi. Mana bu asos 2 r bo'lardi uzunligi jami. Uchburchakdan iborat. Balandlik tushirilyapti. Asos ko'paytmasin, yarmiga tengmi? Demak, h ko'paytirilgan 2 r taqsim 2 o'q kesimni beradi va shu aytgani bo'yicha n ga teng. Tushundingizmi? Savolingiz chiqadimi? Xo'p, endi qaranglar. Buni qisqardi. Radius kvadrat nimaga teng desa, r kvadrat teng m taqsim p ga, r ni o'zi ildiz osti m taqsim ildiz ostida p. Savol yo'q. Xo'p, endi keyingisi. Xo'p. Tak, bu yerda h topa olaylik. H nimaga teng? H teng n taqsim r ga teng. Tushundingizmi mana? Bog'lab oldik asosingiz, bir narsani topib oldik. Endi shoshma. Bizdan nima so'ragan? Bizdan so'raganki, xo'sh, s yonni so'ragan. P r l dir deya esingizda bo'lsa, p r l. Xo'p, l ni o'rniga olib kelib qo'yishimiz kerak, nimandir, to'g'rimi? Muammo hozircha l umuman tegi bilan yo'q bizda hozir. R ni olib kelib qo'yaman desam, u amallasa bo'ladi, mana m bilan p ga bog'lan keladi. Muammo nima bo'yapti? L. To'ppa-to'r, mana deysiz, Pifagor. Bu yoqqa yozsam, hozir bo'lasizlar. Xo'p. O Pifagor. H bu yoqda bo'ladi, R bo'ladimi? Demak, h kvadrat qo'shuv r kvadrat teng l kvadrat kan bo'ldi. Endi bizada mana bu h ni o'rniga, n taqsim r olib kelib qo'ysam bo'ladimi? N kvadrat r kvadrat, tushunarli? Plus
R'ni o'rniga m taqsim pi. To'g'ri, kvadratini tayyorlab kelib qo'ya qoling. M taqsim pi teng L kvadratga. Yaxshi. L teng bo'ladi. Xullas, umumiy xaraj beryapman. Bu yoqqa nima beraman? Xo'p. R to'g'riga mumkin bo'lsa bo'lmaydimi? Bo'ladi, shuna qora qoling, bir to'la. Sudrab yurmaylik. Mana bu R kvadratimiz nimaga teng? M taqsim pi. M taqsim pi bunday qilamiz. N kvadrat R'ni kvadrat komplektorini o'rniga m taqsim pi ni olib kelib qo'yib, m taqsim pi tepaga aylanib chiqdi, rozimisizlar? Pi plus m taqsim pi teng l kvadratga. Asosiysichi, l'ni mn ga bog'ladim, radiusni mn ga bog'laganman, ya'ni m ga bog'langan. Bo'ldi, hammasi joyida, olib kelib qo'yish qoldi. Sal soddalashtirib, ildiz chiqarish kerak-ku bundan. Xo'p. Demak, xo'sh, ildiz chiqarim kelmayapti, kvadratga oshirib yuboraymi-kan uni? Mayli, shuni tugatib qo'ya qolaylikmi? Oxirida bitta gap aytaman. Xo'p, bu joyda ildiz beramiz. L barobar nima xaraj bersam bu yoqqa? Pi kvadratmi? Pi kvadrat n kvadrat plus m bersam m kvadrat taqsim m va pi. Ildizda bo'ladi bu narsa endi? Chunki kvadrat yo'q-ku. Olib kelib qo'yish qoldi. Bo'ldi. Pi turibdi joyida. Radius o'rniga oddiy radius ildiz ostida m bo'lu ildiz ostida pi ko'paytirilgan. Pi kvadrat n kvadrat plus m kvadrat taqsim m pi ekan. Xo'p. M pi umumiy ildizdan bu narsa? Savol, umumiy ildiz degan mana bu ildizga bitta degani, bu yoqlariga bitta ildiz bor degani shuni aslida. Savol, mana bu bitta ildiz bunga, bitta ildiz bunga tegishli? Ikkita pi bo'ladi. Mana bu mlar qisqargan tushundinglarmi? Ildiz osti pi bilan mana bu ildiz osti pi dan nima chiqadi? Pi chiqib bu pi bilan nima qiladi? Qisqa natijada ildiz ostida m kvadrat plus n kvadrat pi kvadrat degan narsa qolar ekan. Tushundinglar? E'tibordim. Yaxshi, sal yonimga o'tib yurdik, rozi bo'lasizlar. Boya men bir gap aytaman deganim, mana bu holatda ildiz berim kelmadi-da. Shu narsani ikki tomon kvadrat berib turib, l kvadrat r kvadrat pi kvadrat bo'lib turib qolsin, kvadrat bilan olib kirib qo'ya qolay demoqchi edim-da. Oxiri nima javob chiqsa shart ildiz berib qo'ya qolardim bo'ldi. Tushundinglarmi? Ya'ni ildiz kvadratdan qutulib qo'ya qolardim-da. Chunki men s yonni kvadratni topib qo'ygan bo'lardim-da, ildiz berib qo'ysam qutulardim. Tushundinglar? Xo'p. Qolgan oradagi misollar, demak, oldin ko'rilgan misollar ekan. Tashlab ketdik ularni. Qolganlari rozi bo'lasizlar. Savol yo'qmi? Darsni shu yerda yakunlasak bo'ladi. E'tiborli uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.